Nu'mon tog'a, chidolmayman, Nu'mon tog'a, chidolmayman. O'g'lingizni birinchi o'rinda sog'lig'i haqida aytmoqchiman. Men oshnasi bo'lib turib, ketini ochaman hozir, qarab turing. Birinchi o'rinda ichyapti. Yo'q. Ikkinchi o'rinda chekyapti. Voy, tavba qildim. Uchinchi o'rinda nos tortib три в одном qilyapti. Voy, o'lay deyman. Hali sen shunaqa yursaman, buyog'iga ketolman. To'xta. Dada, men ichkariga kirib turay. Shoshma, og'ayning kelyapti. Assalomu alaykum, tog'a. Assalomu alaykum, tog'a. Bitta gapni aytaman deyapman. Tilim sepidan chiqib ketay deyapti. Ay, o'g'lim. Yangi yil kuni o'g'lingiz fonus uchirgan, birovni tomiga tushib yonib ketgan. Hozir K5da yig'lab o'tib ketdi bechora. Voy, o'lay deyman. O'g'lingiz telefonini olib bersangiz, men o'g'lingizni qanaqa behayoligini isbotlab bermasam, Telefonni olib kel. Telefon, mana telefon. Google tarixiga kiramiz, buni qarang. Buni qarang. Adib Brothersning qisqa hikoyalarini ko'ramiz. Nima edi bu? Voy, o'lay deyman. Shunaqa ishlar qilib yursaman. To'xta. Sen qo'yog'ini kaltayishi sababi bor. Sen do'stlarga sotqinlik qilgansan. Sen menga Instagramda video tashlading. Oshna mana uni ko'rgan, ваще kulgili ekan deding. Ha, тупой, men senga 5 minut avval o'sha videoni tashlagan edim-u. Sen ko'rmagansan. Endi men seni ambulatoriyaga admin qilaman. Tog'a chekyapti, mo'l qarang. Mo'l qarang, chekyapti.